박하노 킹등야 조승자다 나그라들 족대가 아kimcha Bukanayım angoldu Köygen ruhuna çangoldu Bütün varlık kangoldu Akimcha Boşuna olmasam edin Duyun kurmasam edin Olup kalmasam edin Akimcha Biz Allohdan birodarlar. Hunarimizdan emas, otamizdan emas, ishxonamizdan emas, shepdan emas. Kimdan? Allohdan. Sen tirikmisan? Demak, rizqing bor. Agar rizqing tugagan bo'lsa, o'lasan. Shuning uchun musulmon odam o'zini xor qilmaydi. Rizq topaman deb shepga Ketdik deydi har oqshom Bolaligim bo'lanab Daynak qo'llar yoqqandir Bulup topla bo'lanab Soqqatanday yettina Fotima qiz Fotima Soqqatanday yettina Fotimajon Fotima Hofizligim yo'q tog' yo'q tuyular mardingday yo'q o'zimcha bir gitman yo'q ojizman. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar hadislarida Alloh ko'p mehnat qiluvchilarni yaxshi ko'radi deb qo'li qadam o'tib ketgan odamni qo'lini ushlab turishgan ekan. Mehnat qilib o'lgandan mana qo'llar qo'jalari oralari yorilib shunday o'tib ketganlar bo'ladi. Qo'lini ming yusidan pokiza bo'lmaganga o'xshaydi. Alloh o'shaqangi odamlar bilan yonida o'tirib qolsangiz bitta tomoqni oshigini ko'ngilingizga keltirmang. Nabarat xursand bo'lingki, Alloh yaxshi ko'rgan insonni qo'li siz bilan bitta tomoqni yeyapti, bu baxtsiz ish. O'shangizda mayli qadamni bu qo'lni qo'yib olmang. Ushlang bilan qadam bo'lsa ushlang demak u mehnat degan. Alloh yaxshi ko'rgan qo'l u. Mehnati bilan u topgan pulini aravaga bir yomon ishga ishlatmaydigan bo'lsa bo'ldi. Alloh yaxshi ko'radi. Alloh yaxshi ko'rishni ko'paytirsin sizlarga. Domla, qora aka, hoji aka bo'lishardi.